Uylarga qara. Chiroyli hovlilar, oppoq panjaralar. Amerikancha orzu unday emasmi, Tommi? Ha, balki. Sen uchun emasmi? Yo'q, ser. Bor e'tiborimni ishga qarataman. Gulzorlar va hovlilar seni aldashiga yo'l qo'yma. Bu yerda shaharni qolgan qismiga qaraganda ko'proq jinoyatchilar yashaydi. Mana nima uchun biz bu yerdamiz? Marelloning Watkins ismli poraxo'r prokurori bor. Ular Gilotti bilan do'st. Shahar maslahatchisi bilanmi? Aynan o'sha. Marello unga Gilottining o'g'lining o'limi bizning aybimiz ekanligiga ishora qildi. Endi Watkins do'stiga yordam berishni xohlayapti. Aytishlaricha, u bir nechta guvoh topgan. Biz ularni bilamizmi? Ha, Polly va Sam ular bilan shug'ullanadi. Senga boshqa ish bor. Watkins yashirgan dalillarni olishing kerak. Qayerga yashirgan? Uyidagi seyfda. Lekin men qulf buzar emasman. Bu haqida tashvishlanma. Salvatore seni kutyapti. U bu yerda yangi, lekin har qanday qulfni buza oladi. Uni villaga olib bor, u hammasini hal qiladi. Biror muammo bo'lishi mumkinmi? Jiddiy narsa yo'q. Watkins teatrda bo'ladi. Uyda qo'riqchilardan boshqa hech kim bo'lmaydi. Kabinet birinchi qavatda. Skouchning aytishicha, seyf devorda joylashgan. Salvatore seyfni ochishi bilan dalillarni ol. Bu o'shami, bos? Ha, mana bizning yigit. Salvatore, tutto bene? Sì, grazie. Don Salieri. Ko'rganimdan xursandman. Sen nima qilish kerakligini bilasan. Ant berma. Sì, ho capito, sì. Tommy, Watkinsga duch kelsang uni o'ldirma. Muammolar o'zi yetarli. Shunarli, boss. Buona fortuna, ragazzi. Tommy. Tommy Angelo. Bichare di Cala Shorty. Meraviglioso. Per favore. Parli nandecchia di siciliano. O capo, durissimo piano. Men italyancha gapirmayman. Perfetto. A posto. Hai capito? O piano? Va, posso già night. Ok, per favore capisci. Trasimo un tucciottino un turcioniato senza farci sentire in imperiere. A caccia forti sta a rire un guaccio, un primo piano. Tu rammi un'anticchia di tempo e lascia fare tutto a mia. Che da caccia forte ci avrà sicuramente un allarme. Meno mi c'è un usoc volata. Che l'hanno so c'è? Minchia. Endi men gapiraman. Men nima qilsam, sen ham shunday qil. Qo'lga tushmaslikka harakat qil. Va ovozingni umuman chiqarma. Forte. Sì. Faccio io. Riaprire cassaforte. Aprire cassaforte. Ecco. Ce la siamo gioco. Passato un muro, un giardino. Ma? Lo faccio vedere. Ah, labirinto. Sì, un giardino intorcionato. Su yerda bo'l. Men soqchi bilan shug'ullanaman. Non sapia. In America c'è un giardino. Huh?
отличный вечерок, чтоб на посту стоять. Bu menimcha oxirgisi edi. Salvatore, qayerdasan? Bu yer toza. Shinursa, qani u? Bu yigit jonimga tegdi. Sei uno tosto tu, eh? Nima? Sichas akka. Apri. Kavusha. Sen qanaqa qulf buzarsan o'zi? Nima? Non quaccio. Da Vinci, Caravaggio. U capisci? Kartina. Safe kartini ortada demoqchimisan? Yaxshi, seni tushundim. Boshqa xonalarni qarash kerak. Bu yerda yo'q. Albatta. Qo'lingdan nima kelishini ko'rsat. Yo'q. Tezlash, Salvatore. Pazienza, pazienza. Ajoyib. Nima? Endi muhim emas. Tezlash, bu yerdan jo'nab qolish kerak. Hey!
не такой крутой, а? Все, конец тебе! Отхожу в укрытие! Salvatore, bardam bo'l. Men hal qilaman. Mashina kerakmi? Va nihoyat seni tushundim. Bilaman. Nima deyotgan bo'lsang bilaman. Salvatore, seni qayerga tashlab qo'yishim kerak? Ha. Uy, qayerda? Sesta e Mabul. Yaxshi, boramiz. Buonanotte. Xayr.